yana Alo. artistik Alo. bilan bir yo'q yana boshqa narsa bo'lib o'tishi mumkin. Alo. Ishlayapsiz. Ha, bo'ldi. Savol bersam maylimi? Ha, bemalol beraman. Xo'p. Ateistlarning nazariyasiga ko'ra, hamma narsa tasodif bo'lgan deyishadi. Tasodif bilan simmetriyani menga mantiqan bog'lab berishsin. Nimaga ikkita jinsimiz, erkak va ayol? Nimaga simmetriya bizda? Aynan ko'zimizni kengligi bilan qulog'imizni kengligi bir, og'zimizni kengligi bilan burnimizni kengligi bir, qoshimiz bilan lab orasi bir xil. Nimaga aynan 8 qarich chiqamiz? Nimaga simmetrial joylashganmiz? Nimaga urotmas odamlar? Nimaga? Aynan simmetrial. Tasodiflarda simmetriyani ya'ni qanday isbotlab beradi bular? Agar tasodifan paydo bo'lgan bo'lsa. Kim javob beradi? Cevap verim olsun bu günler grupke yazarıyla çünkü vatan kul kurtarıyla kopayıp gitip kaldı. Bana hazır atizlerine yine aç kemize bir diyor Falcon, Rustam, Hermek, ha mümkün siz için bir yer sağ Uratlar bu meyde değilsiniz mi? Yok, ommaviy şekilde. Yani eğer tasadüfler bolsa, ommaviy şekilde urot buluş gerekir değil mi? Ommaviy şekilde simetriye buluş gerekir mi? Ve kaça öldür değil. Ne kaçı yürüsle cinayet kılıpsılar? Yok, Endertalis, Mendertalis, Sapiens, Mepeyens, bunlar hamısı safsata. Yok narsalar. Orta fasol yok narsa hakkında bizge gapırmayın. Menge hazır yeryüzde 7 milyar adamını asası işte 90 faizden aşığı simetriyel joylaşkanligini tasadüfke bağla birin. Menge trik hazır ki halatta eti birin. Amerikanı bosib qalin yopishni boshlaganda o'ldirmadimi? Buni Yok, o'rat ben sizge trik insoniyat haqida savol beryapman. Hozir 7 milyard odamni 90%'dan oshig'i simmetrial urotlar, biz masalan musulmonlarga aytadi, nimaga Alloh taolo urotlarni yaratadi? Masalan shunaqa buzuq xilqatni yaratadi desa, o'shanda ham ota-onasini aybi, ya'ni moddani to'g'ri qabul qilmaganligi, narkoman bo'lganligi, har xil noto'g'ri ish qilganligi sababli ham deyiladi. Lekin Alloh taolo o'zini irodasini ko'rsatsam qiladi deydi. Lekin men ateistlarni tushunchasiga savol beryapman. O'z-o'zidan paydo bo'lib qoldi degan odam bizga 90% insonning simmetrial shaklini izohlab berish kerak. 90% emas ekan qilaman da uni. Soddaroq qilib aytay sizga. Chiqarib. Soddaroq qilib aytay. Masalan, men qarab Kompyuterga turibman hozirda eshiting, mana shu savol. mana Kompyuterga. shu savolingizga javob berishga harakat qilaman. Sod Birinchidan bo'pti. Soddaroq. sizga Ha, xo'p. Bering. sodda bo'lib javob beraman. Birinchidan aytdingiz nima uchun dedingiz ikki xil jins bo'ladi dedingiz. Avvalambor bir xil jins bo'lgan, birinchi navbat ayol jinsi bo'lgan, keyinchalik bu narsa o'zgargan. Kim Birinchi aytdi? xil ayollarda Kim aytdi? kirib kim aytdi? Ha. İlmi bahs kılıyapsın. Siz bilseniz ki ne demek yapalım. Yok. İlmi baskı yapız deyip siz şu yüzde ayeti verseniz iş alıp gete uğramam mı? Yok siz ayet yapsınız yani koşlarının uçu simetri için deyip koşlar Yo, koşlar nimege birinci ayol simetri payda için bugen deyip siz. Ayol bugen. Kaç tane deyip siz? bu embriyologiyada fan organ adı mı? Embriyoloji fanını kilitirin. Kim ayeti yaptı onu? Kaysı adam ayeti yaptı? Kitapta okuyken biz embriyologiya yaptı? fanı. Kitapta okumayan, tuşta kurgan siz. Koysa işte, embriyologunu bilediğin adam yapırsa olardı şu gap. Menge simetriyen çüntürü bilin. Ben saddara kılıp eytey. Bir maymun. Kompüterde oturup dedi. Klaviyaturanı ihtimallar nazariyası bilen tasadüfen teri yaptı. Ve ötken küller asarı yazılı yaptı. Mene şunu aynen dünya mene şunu de bu geligini bizga isbotlab beringlar. Tasodiflar bilan simmetriyani isbotlab beringlar. Siz yana ana bu
ayollar psixologiyasidagi gapingizni qaytaryapsiz-da, siz bizga aytgan gapni to'lmayapsiz-da, bir uchrashuvda aytgan edingiz, ayollarni urush haqidagi nimani ayollar o'zi xohlaydi psixologiya yolg'on tadqiqot deb gapirdingiz. Yolg'on. Tadqiqot deb gapirdingiz. Yolg'on. Shunda yana qolsiz gapingiz. Yolg'on. Yolg'on aytyapsiz. Yolg'on aytyapsiz. Qayerda isbotlang unda? Yolg'on aytyapsiz. O'sha ayollarni erkagiga nisbatan qattiqqo'l bo'lishligi to'g'risida sizga 20 ga yaqin dalil tashab qo'yaman xohlasangiz. Tashadim hammasiga, birortasi javob bergani yo'q. Ayollar haqiqatda erini qattiqqo'l bo'lishni xohlaydi. Lekin urush haqidagi masalani o'sha joyda sarkazm sifatida aytganman va orqasidan aytganman. Yana buni uradi deb o'ylamanglar. Men qattiqqo'llik ma'nosida gapirdim deganman. Bu boshqa gap. Sizlar savolga javob bermayapsizlar. Simmetriyani menga tasodiflarga bog'lab beringlar. Siz mana bu tasodifga nima deysiz? Nimaga tishingizda qoziq tishlar bor? Voy. Og'zingizda. Voy. To'rtta qoziq tish bor. Ko'zingiz ko'zingiz. U nima? Ko'zida oldinga qilgan. Nimaga? Voy. Alloh shunaqa yaratgan. Rustam aka, qolgan ateistlarga savol qo'yildi. Savolga javob yo'q. Savolning mazmuni mana osonroq tushunishlaringizcha osonroq qilib beraman. O'sha maymun kompyuterda o'tirgan holatda Shakespeare'da asarini Romeo va Julietta yozib qo'yish ehtimoli bor. Tasodif. Bormi shunaqa ehtimol? Savol bilan shu sodda ko'rinishi. Marhamat, javob beringlar. Bo'ldi, javob yo'q. Menimcha hamma ateistlarning ovozi. E'tibor beringlar, birodarlar, men shu bilan suhbat tugatamiz. Taxminan 20 ga yaqin, 30 ga yaqin savol berishdi. Qo'ldan kelgancha batafsil javob berdik. Bular hozir biz bergan savolga tut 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 bo'lib qolishdi. Endi bularni o'zi odatda birodarlar, bu suhbatni qo'ldan kelgancha endi ovozlarini tozalanglar, qo'ldan kelgancha tarqatinglar. Qaytadan aytaman. Audio chatimiz kuni men javob bera olmay qoldim. Sababi men sura yodlagan bo'lsam, oyati bo'yicha yodlamaganman. Fonli sura yodlaganman. Oyatini mendan so'rayapti, men unga surani keltiryapman. Mendan oyatini so'rayapti. To'xtab tur, to'g'ri beraman desam, ko'rdingmi sen o'zi musulmon emassan, bilmaysan deyapti. Xullas tushunarliga birodarlar. Hozir sizni shu gapingizga men nima deyishim kerak? Bo'ldi, men chiqaman birodarlar, bizni savollaringiz qaytarib olinglar, men tushunmadim-da nima dedi. Yo, birinchi savol singillar bilan erkak jinsi haqida bo'ldi-da savol, birinchi savol. Men aytdim bunaga, o'sha embriologiyada tasdiqlangan, xohlasalar men o'sha kitoblarni keyinchalik keltiraman. U javob emas-ku. U javob emas-ku, siz boshqa joyga ketyapsiz. Yo, u javob sizga savol, simmetriyani tasodiflarga qanaqa bog'laysiz desam, birinchi ayol paydo bo'lgan deyapsiz. Narsa yo'q, inson organizmida simmetrichi narsa yo'q, shunaqa kasalliklar bor. Sizning ko'zingizda shunaqa, sizning ko'zingizda. Siz yuqorida menga bittasi aytayotgandi, Leonardo da Vinchiga qarshi chiqding deb. Siz san'atga qarshi chiqyapsiz. Leonardo da Vinchi qilgan narsa simmetriya. Agar simmetriyada yarim santimetr xato qilganda edi, Mona Lisa bebaho bo'lmasa edi. Simmetriya. Men sizga simmetriya emas ekanligini ham sababini keltiraman. Keltira olmaysiz. Siz masalan, siz inkor qilsangiz, keltirasiz to'ppa to'g'ri. Hozir Mamet qo'limda yo'q, lekin men sizga sizning kallangizda ham yo'q, ishonavering. Sizning qo'lingizda yo'q narsa kallangizda ham yo'q. Ishonavering. Kallangizga qanday kelib qoldi simmetriya unda? Ko'rib turibsiz-da chunki. Insonga bitta tikilganingizda simmetriya ko'rinib turibdi. Men rasm san'atini o'qiganman-da. Simmetriya kerak, biroq shirkil ko'zini o'lchab ko'rdingizmi? O'lchab ko'rganman. Simmetriya bo'ladi. 100% ana atna simmetriya bo'ladi. Yo, o'sha simmetriya bor. Benkovdagi domlalarga borib aytasiz. Yo'q, o'zingizga qarasangiz, har xil joylashgan. Yo, har xil joylashgan sizning ko'zingizda. Lekin rassomga rasm chizdirar ekansiz, agar burni bilan ko'zini simmetriyasini o'rniga qo'ymasa, sholg'on burun bo'lib qoladi. Bu san'atni bilmagan odamning gapi. Ateistlarda hissiy tuyg'u ham yo'q. San'atni gaplashyapmiz biz. Biz san'atni gaplashyapmiz. Inson san'at asari. Inson reja bilan
reja bilan, reja bilan, asos bilan san'atkor qo'lidan chiqqan. O'ylab gapiramiz. Biz-ku o'ylab gapiramiz, tishini bo'lamiz. Ko'rdik. Sizga o'xshab bir yerdan bir yerga sakrab gapirayotganimiz yo'q. Yo'q, qayerga sakrayapman men? Maydonda turibman. Hozir bir vaqt insonning genetikasini so'radingiz. Endi san'atga o'tib ketyapsiz. Men genetikasini so'raganim yo'q, simmetriyani so'radim, simmetriyani. Men savolda turibman. A bo'ldi, simmetriya yo'q deb aytyapman-ku, siz esa san'atga o'tib ketyapsiz. Kim aytdi yo'q deb? Bizlar. Kimsizlar? Sizlar kimsizlar? Simetriya yo'q, относительный симметрия бор. Yo'q, bormi simetriya? Относительный. Относительный симметрия бормi? Ya'ni haqqoniy degani emas. Haqqoniy bo'lmasa ham simetriya bormi? Simetriya degani emas. Ha, simetriya degani emas. Sizning ko'zingiz shunaqa ko'rsatadi. Bitta manmas-ku. Ko'zingiz ko'rib turgan ko'zingiz bitta nerv keladi, biri bir tomonga tortadi. Bo'pti. Hisobiga ko'zingiz simmetrichni ko'radi. Yo, bekorlang. Bitta sen bir tomonga. Bekorlang. Bo'lganda ko'zingiz g'alati ko'radi. Bekorlang aytibsiz. O'sha ko'zni o'shnaqangi simmetrial ko'rishligini kimdir ta'minlamasa o'zidan o'zi ko'rib qolmaydi. Genetikal. Kimdir ta'minlamaydi. Ta'minlaydi. Ta'minlaydi bizda. Kulli yawmin huwa fi sha'n bizda. Har daqiqa ko'zga energiya kelib turadi. Har daqiqa. Agar energiya to'xtasa ko'z ko'r bo'ladi. Xo'p, Avror aka, siz aytdingiz, san'atda simetriya bo'lish kerak. Simetriya bo'lmasa san'at emas. Albatta. Unda savol. Picasso qanday san'at asarlarini chizdi? O Picasso'ning janri boshqa narsa. U simetriya haqida emas uniki. Uniki havodagi, ya'ni abstrakt tushunchalar. Siz abstraktni menga simmetrial, yuzaysal san'at bilan aldamoqchimisiz? Siz tabiat nima vafosi bor emasan? Nima bo'ldi? Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi gapni shunaqa aylantirib turib qo'yaman sizni, makmaka qildirib qo'yaman. Siz menga abstraktni savolni berib, mendan simmetrial san'at haqida savol so'rayapsiz. Artistlarning ahvoli shu. O'zingiz abstrakt narsa haqida targ'ibot qilyapsiz. Men targ'ibot qilayotganim yo'q. Savolga javobinglar yo'q. Abstrakt narsa targ'ibot. Sizga savolga javobinglar yo'q. Maymun. Maymun, kompyuter, maymun. Maymun. Oltin nisbat, yo'qsa Fibonacci sonlari, shularni ham tan olmayapsizlarmi? Olmaydi bular. Bular olmaydi. Bularda inkor bor. Bular o'zini tuproqqa aylanishini ham tan olmay turibdi. Ana ayol shishaga aylanaman deb o'tiribdi hozircha haligacha. Muxtor aka, bunga qarang, Muxtor aka. Muxtor emas, Abror. Abror. Bular savolga javob bermadi. Maymun, tasodiflar bilan o'tgan kunlar asarini yozib qo'ya olmaydi. Agar yozib qo'ya olaydi desa, shu gapni gapirgan odam ateist bo'ladi. Muborak bo'lsin ateistligingizlar. Bo'ldi, sizlarga boshqa gapni gapirib keragi yo'q. Keyingi savol. Mumkinmi bir daqiqa savol? Hech narsadan yaraldimmi, maniydan yaraldimmi, tuproq ekanmanmi deb o'ylab o'tiribman. Hali ham o'ylab o'tiribsizmi? Sizga tap qo'yildi. 5 xil holat ko'rsatilyapti. Sizga qaysi holatidan gapiradi ishdi? Endi maydalashib ketdi menimcha. Qaysi holatidan gapiradi ishdi? Sababi bor. Agar siz bunisini o'ylasangiz va bunda sizga javob beritsa, tuproqdan o'shasiz, tuproqdan javob beritsa, siz maniga ochilishingiz mumkin. Shuning 5 xil holati bor. Qaysi biri haqida gaplashamiz ishdi? Ya bular ish xohlamaydi bular. Bularda inkor degan din bor. Bular ateist deydi-yu, dinsizman deydi-yu. Dinsizlikka iymon keltirib olgan bular. Inkor degan dini bor bularni. Men ko'rmayapmanmi? Ha, demak yo'q. Ha, battar bo'lsin, qo'yaveringlar. Endi menga javob berasizlar? Ha, bor, albatta. Insofliklari bor. Mana 007 ta insof bilan berdi. Javobini olgandan keyin u yog'i endi samimiyatiga bog'liq. Xo'p. Senki. Laba. Mana bugungi 5-ovozli ta'tim bo'lyapti. Mana endi sizlar